9-trek. Muhabbat yo'q deysizmi? Rahaq vujudidagi hisni boshqara olmay, sirini oshkor qilay deganini tushundi. Gapni boshqa mavzuga burish maqsadida chaynaldi. Muhabbat yo'q, muhabbat emas. Yulduzlarda odam yashamasa kerak. Xayriyat, baxtiga asqarala uning dovdirashini sezmadi. Kim biladi, odamlarning og'zidagi bir gapda bu, dedi choynak piyolani olib o'rnidan turib. Dilmurodjon bugun qaytmasalar kerak. Ulov bo'lmagan ko'rinadi. Ezmalanib, sizni ham uyqudan qo'ymay. Rahaq Mirzavoy asqarali bilan xayrlashib, shifoxona tomonga o'tdi. Ammo ichkari kirmay ostonada turib qoldi. Somovarchining muhabbat haqidagi gaplari uning xayolini chalg'itdi. Rahaq devoni boshdan kechirgan voqealar bilan tanishgach, hech kim bilan suhbatlashmay yotaman deb o'ylagan edi. Devona tufayli vujudida uyg'ongan tuyg'ular azobi unga yetib ortardi. Aksiga olib samovarchi gapga tutdi. Gapga tutganda ham yarasini yangilab tussepdi. Rahaq uchun mana shu tuyg'u hozir ortiqcha edi. Muhabbat haqida, Nazira, Sabohxon haqida o'ylashni istamasdi. Shuning uchun ham to'xtadi. Orqasiga o'girilib, qabriston tomonga qaradi. Ko'z oldiga titroq bosgan devona keldi. O'zining badaniga ham yengil titroq yugurib, junjikdi. Ichkari kirdi. Rahaq devonaning boshiga tushgan barcha savdolarni bilmasa-da, aqldan ozish sabablarini angladi. Yerliklarning yuragi tangliklarnikiga nisbatan ancha kichik. Asab hujayralari ham kam. Ammo shu mitti yurakka tushuvchi ruhiy kuch bir necha barobar katta. Rahaq bu fikrni, bu mutanosiblikni avvalgi safar chog'ida sezmagan ekan. U yoshligida tarixni titkilash orzusida yurganida tangliklarning bir vaqtlar 5 ta barmog'i bo'lganini tasodifan eshitgan edi. Jismoniy harakat kamaygan sayin barmoqlar kichrayib, oxiri 2-tasi yo'qolgan ekan. Balki yurak buning aksidir. His tuyg'u, ruhiy yuk kamaygani sayin tangliklarning yuragi kattalashib ketgandir. Axir u hozir qon haydashdan bo'lak ishni bilmaydi-ku. Yurak keraksiz hislardan, demakki ortiqcha ruhiy yukdan xoli qilingani ma'quldir. Lekin mehrdan uzmaslik kerak ekan. Rahaq buning azobini tangda sezmagan edi. Yerga tushib bildi. Bildi-yu, og'ir yuk ko'taruvchi ana shu mitti yurak egalariga havasi keldi. Keskan bel uyquga berildi. Hatto itlar ham xurmay qo'ydi. Uylar qora qutular kabi terilgan. Qabristonni daraxtlar qorasi to'sgan. Shunday bo'lsa ham Rahaq o'sha yoqqa tikildi. Devonaning titrab, bukchayib o'tirishi sira ko'z o'ngidan ketmadi. Aslida u bunday qilmasligi kerak edi. Devonaning azob chekishini yaxshi bilardi. Shuning uchun ham dastlabki kunlari bu ishdan o'zini tiyib yurdi. Ammo bo'lajak tahlillar uchun devonaning boshiga tushgan savdolarni bilishi juda zarur edi. O'sha kuni Rahaq devonadan ko'proq azob chekdi. Tongni bedor qarshilab, yuragidagi hissi yanada qudrat kasb etganini kashf qildi. U faqat qiyofasi bilan emas, ichki dunyosi bilan ham yerlik odamlarga yaqinlashayotganiga amin bo'ldi. Rahaq Mirzavoy samovarxonada nonushta qilgach, tog'dagi ko'katlardan tayyorlagan turkana dorini eltib, raisni tinchitdi. Shundan so'ng to' peshinga qadar xonasidan chiqmadi. U bo'lajak ishlar uchun ruhiyatini sozlab olish kerak edi. Shu sababli shiftga tikilgancha hech kimni yo'qlamay yotdi. Uning tinchini Dilmurodning ovozi buzdi. Rahaq erinibgina turib kerishdi-da, unga peshvoz chiqdi. Qoshlarigacha changga belangan Dilmurod qo'lidagi qora sumkani ostonaga qo'yib, o'zi tol soyasidagi so'riga borib o'tirdi. Qaytishda ulovsiz qiynalganini aytib bo'lgach, hammayoq jimjit, tinchlikmi? Deb so'radi. Sabohxondan darak bo'lmadi. Shopolat akamiz bugun progul qildilar. Nazarimda Umidani olib ketganingizdan xafa, dedi Rahaq. O'zim ham shunday bo'ladi deb o'ylagandim. Yana oldiga borish kerak. Endi o'zgacha gaplashamiz. Dilmurod yuvinib, choy ichib bo'lgach, qabristonga yo'l olishdi. Hujrani qarashdi. Devona yo'q. Uni ertasiga ham, indiniga ham topa olishmadi. Oradan 5 kun o'tsa hamki, undan darak bo'lmadi. Nima qilishni bilmay garang bo'lib turganlarda Sabohxon kelib devonani mozor boshida o'tirganini aytdi. Paysalga solmay o'sha zahotiyoq devonaning hujrasiga borishdi. Mayus o'tirgan devona ularga qarab ham qo'ymadi. Rahaqning hazil-huzili ham e'tiborsiz qoldi. Menga qarang, Shopolat aka, siz Umidaning ketib qolganiga xafa bo'lganga o'xshaysiz-a, to'g'rimi?
devona boshini egdi. "Be, shunga shunchami?" dedi Rahaq Mirzavoy Dilmurodga. "Masala ravshan" degandek ko'z qisib qo'yib. "Umidi erta-indin keladi. Ungacha Shopolat amakim doktorxonada ishlab tursinlar" debdi. "Ishga bormasangiz, qaytmas ekan." Hozir devonaga gapirish ortiqcha ekanini bilib, bo'shashgan holda izlariga qaytdilar. Rahaqning gaplari ta'sir qildimi? Har nechuk devona ertasiga ishga keldi. Bir necha kun shu zaylda o'tdi. Dilmurod yaxshi gapirib uning ko'nglini ovlar. Bu tayyorgarlikning mashaqqatidan emas, cho'zilib borayotganidan kuyinardi. Devona ha deganda bo'yin beradigan emasdi. Buni anglagan Dilmurod yana Rahaq Mirzavoy yordamida ish tutishga harakat qildi. Mirzavoy hovliga chiqib, devonani tol soyasidagi so'riga chaqirdi da, Dilmurod tayyorlab bergan savollar bo'yicha uni asta so'roqqa tutdi. Samovarcha Asqaralining eshigiga borgansiz, eshigida nima bor? Eshigida eshak. Devona yelkasini silkitib, huzurlanib kuldi. Yana nima bor? Eshak. Uyida sholcha-polcha xontaxta bormi? Devona Mirzavoyning og'ziga qarab indamay turaverdi. Uyida nima bor? G'ing-g'ing takatum takatum takatum. Devona shunday deb qo'li bilan havoda aylana chizdi. Patifon shekilli deb o'yladi Dilmurod uning harakatlariga razm solib. Shopolat aka, manavi xo'jayin mendan pakana a, Asqaralining nevarasi ham shunday. Ularning orasida nima farq bor? Pak, pak pakana. Kapalakni bilasizmi? Musichani ham bilasizmi? Ularning bir-biridan farqi bormi? Devona atrofiga olazarak qaradi. Aftidan musicha yoki kapalak izladi, ammo ko'zi eshikdan kirib kelayotgan raisga tushib, o'rnidan turib ketdi. Orqasiga chekindi. Dilmurod devonaning raisdan ozor chekkanini sezdi. Rais qamchinini o'ynatgancha etik qonjiga urib-urib kelardi. Doktorlar bilan sovuqqina so'rashib, so'riga omonatgina o'tirdi. Bu nimasi yana? Odamlar doktorxonaga yo'lamaydigan bo'lib qolishdi-ku. Qani, ichkari kiraylik. Menga shu yer ham bo'laveradi, ichkaridim. Shopolat aka, sizga ruxsat boravering. Devona osongina qutulgandan quvonib, tezgina chiqib ketdi. Rahaq Mirzavoy voqeani raisga asta tushuntirdi. Mamarayim uning gaplarini bo'lmay tingladi. Keyin hech nima eshitmagandek, jinnini yo'latmanglar, tamom, deb turib oldi. Odamlar qo'rqayapti. Bu birlamchi, dedi qarorini izohlashga urinib. Ikkilamchi, o'zlaring o'ylab topgan santexnikaga ham to'g'ri kelmaydi. Doktorxona ozoda bo'lish kerak. Santexnika emas, sangigiyena, dedi Dilmurod uning xatosini to'g'rilab. Ha, nima bo'lsa o'shada, dedi rais bepisand ohangda. Axir Toshkentda ataylab tajriba o'tkazaman deb kelgan bu kishi. Bu yer tajribaxona emas, kolxoz. Jinni kerak bo'lsa, ana, olib ketaversin. Rais gap tamom degandek qamchini bilan etik qonjiga bir urib qo'ydi da turdi. To'xtang, Mamarayim aka, gapimizni eshiting. Rentgen apparatini bilasiz-a? Dizelni ham eshitgansiz. Aslida rentgen ham, dizel ham olimlarning nomi. Dilmurodjon antiqa bir asbob yasaganlar. Shu bahona qishlog'ingizning nomi dunyoga mashhur bo'lsa yomonmi? Mamarayim meni mazah qilyapti bu deb bir qarab oldi. Rahaq Mirzavoyning jiddiy turganini ko'rib xovridan tushdi. Menga qolsa yo'q demayman, lekin odamlarga tushuntiramiz. Yaxshi, agar biror gap qo'zg'alsa ranjimaysizlar. Asbobga keskan bel deb nom beradimi, balo deydimi, baribir ayab o'tirmayman. Rais shunday deb chiqib ketdi. Ertasiga Rahaq raisga uchrashdi-da, toqqa chiqib ketayotganini, dorvor giyohlar olib tushajagini aytib ruxsat oldi. Sahar chog'ida Asqarali ikkita eshakka to'qim urib bergach yo'lga tushdi. Devon oshib yuqorilashgan sari archazor qalinlasha bordi. Salqin havoda etlari junjikdi. Eshakda yurib o'rganmaganlari uchun endi piyoda bo'lib olishgan edi. Dilmurod atrofga boqib to'ymasdi. Yolg'iz oyoq so'qmoq qorli cho'qqi tomon uzayib boraveradi. Qorli cho'qqining uchi esa ko'rinmaydi. Pahmayib ketgan qo'ng'ir bulut xuddi tog' cho'qqilariga ilashib olganday qimirlamasdan turibdi. Odamning hayoti ham tabiatdagi daraxt va ko'katlarga o'xshaydi, deb o'ylardi Dilmurod. Odamlar har xil bo'lganidek, daraxtlar ham turlicha. Biri istaganicha egilaveradi, biri egilishdan ko'ra sinishni ravo ko'radi. Mana archalar qiyalikda ham tik o'syapti. Ularni qor ko'mib tashlaydi. Sel yulmoqchi, shamol egmoqchi bo'ladi. Lekin baribir u tik o'saveradi.
qorning ham, selu shamolning ham o'tkinchiligini biladi. Eshagini yetaklab olgan Rahax Dilmuroddan 5 qadamcha orqada kelardi. U ham bu ajib manzaraga suqlanib boqar, bunday go'zallikni xayolan tangdan izlardi. Tang ham balki qachonlardir shunday sehrli bo'lgandir, deb o'ylardi u. Ajdodlarimiz xuddi shunday sof havoda nafas olgandirlar. Tabiatning bunday chiroyidan zavqlangandirlar. Hozirgi avlod esa hammasidan mahrum. Tangliklar yerga kelsa, ularning qadriga yetarmikinlar? Ular bir-birlariga yerga tiragan ikki tog' orasidan o'tib, ko'm-ko'k o't bilan burkangan yalanglikka chiqishdi. Buni qarang, Mirzavoy aka, qo'ling ulg'ursin, oromgoh bo'ladigan joy ekan-a, dedi Dilmurod to'xtab. Ha, bunaqa jannat sifat joylar hamma yerda ham bo'lavermasa kerak, dedi Rahat Mirzavoy uning gapini ma'qullab. Attang, ming attang, dedi Dilmurod bosh chayqab. Biz jannatimizning qadriga yetmaymiz. Bunaqa joyda xordiq chiqargan odamga kasal degan narsa yaqinlashmaydi. Avvalo, havoning o'zi dori. Qolaversa, faqat sut yoki qimiz ichib shifo topish mumkin. Mana shu ko'katlarning hammasi dori. Sizga o'xshagan olimlar buni xalqqa tushuntirishlari kerak-da. Tushuntirish bilan ish bitmaydi. Agar so'zim o'tsa, boshqa narsani taklif qilardim. Nimani? Hozir kattalar qirimda dam olishni rasm qilib olishgan. Borib, to'g'ri qilishadi. Yil bo'yi ishlab charchagandan keyin dam olish kerak. Ular qirimni ko'rib, yaxshi taassurotlar bilan qaytishadi-yu, o'shanaqa oromgohlarni shu yerda qurishni o'ylashmaydi. Shuning uchun men ularni qirimga yubortirmasdim. Mana o'shanda ular uzoqqa borishni o'ylamay, shu yerlarda oromgohlar qurishga majbur bo'lishardi. Rahaq uning rejasini eshitib kuldi. Dilmurodjon, sizga razm solib turibman-u, hayron bo'laman. Bir qarasam, dono, ko'p o'ylab, kam gapiradigan vazmin olimsiz. Bir qarasam, bolalarcha soddadillik bilan kuyinasiz. Bu hammada ham bor qusur, Mirzavoy aka. Siz o'zingizni bilmay gapiryapsiz shekilli, a? Men ham shunaqamanmi? Hozir menga taqigan aybingiz to'laligicha o'zingizga tegishli. Hatto harakatingizda ham mo'tadillik yo'q. Dam og'ir qadam tashlaysiz, dam yugurib ketay deysiz. Ayniqsa qiyaliklarda sizga yetish qiyin. Yana o'pkamning mazasi yo'q deysiz. Ochig'ini aytsam, ovqatni ham bir xilda yemaysiz. Kayfiyatingizga-ku mutlaqo tushuna olmayman. Sizda askiyaga moyillik bor desam, kam gap bo'lib qolasiz. Odamovi desam, Asqarali aka bilan teppa-teng gaplashasiz. To'g'ri sezibmanmi? Rahaq Mirzavoy jilmayib bosh irg'adi, ammo ichidan zil ketdi. U tang kemasidagi gen kamerasini mukammal deb hisoblagani uchun chinakam yerlik qiyofasiga kirganman deb o'ylardi. Holbuki harakatlarida shuncha tafovut bor ekan. Demak, vaqt oqimining tezligidagi farq genetik kod tuzilayotgan damda aniq hisobga olinmagan. Endi diqqatni bir yerga jamlab, o'ylab ish yuritish kerak. Ular navqatga kun oqqanda kirib kelishdi. Samovarxonaga kirib, shu qishloqdan ketib qolgan jinnini surishtirishdi. Rahaq shu qishloqlik mashhuri ismli ayolni topish kerakligini bilsa ham sir boy bermadi. Samovarxonadagilar jinni voqeasini eslash uchun ko'p urinishmadi, darrov eslashdi. 10 yilning nari berisida telba paydo bo'ludi, dedi chalakosa bir qariya tamshanib. Jalol sofining qizi akam deb boshlab keluvdi. Jalol sofining mullavachi o'g'li bo'lardi. Aytishlaricha o'shaning esa og'ib qolgan ekan. Ammo men sizga shuni aytsam, uniga o'xshatmadim. Yo jinni bo'g'onig'i o'zgarib ketganmi, nevlay, ammo sofining qizi kichkina to'y bergan kundan keyin jinnining ham qorasi o'chdi. O'shandan beri xudoga shukr, navqatda jinni zoti bo'lmagan. Mashhuraning uyiga o'sha qariyaning o'zi boshlab bordi. Ichkari kirib fotoha o'qidi-da, yumushib borligini aytib chiqib ketdi. Dilmurod mashhuraning oppoq sochlari, ajin bosgan yuzi, xiyol egik qaddiga boqib, qari kampir bo'lsa kerak deb o'ylagandi. Keyin bilsa, u devonaning singlisi ekan. Mashhuri ham, uning muomalasi dag'alroq eri ham mehmonlarning vrach ekaniga ishonishmadi. Qaysi vrach, qaysi zamonda bitta jinnining tarixini bilaman deb tog' oshib kelibdi. Shuning uchun savollariga uzuq-yuluq javob berishdi. Hatto mashhura "Nevlay, akamga o'xshatib edim, keyin ketib qoldi" deb gapni karta qildi. Rahaq suhbatni yana maromiga solaman deganda Dilmurod qovun tushirib qo'ydi. Akangiz Norxo'ja degan qo'rboshi bilan birga bo'lgan ekan, Buxoroda o'qib kelgan ekan, shu rostmi?
degan savolni eshitib, mashhuraning eri yorilib ketdi. "Hoy uka, menga qarang, siz unaqa gapni chuvalashtirmang. Yo'q yerdan aybni topib kelib qo'yishni biz ham bilamiz. Opangizning umri bolalarni o'qitish bilan o'tyapti. Men ham kolxozda kichkina emasman. Bizni qaqshatishni o'ylamang. Mening urug'imda ham, opangizni urug'ida ham bosmachi mulla degani bo'lmagan. Opangizning qaysi akasidir, qizil komandir edi. Hujjatlarimiz bor. Bizni gangitmang. Choyni ichib bo'lgandirsizlar-a?" Bu gapdan so'ng noiloj turib samovarxonaga qaytishdi. Mashhura ularning ko'ziga qaray olmadi. Eri bo'lsa, pok odam ekanini to' ko'chaga qadar ta'kidlab bordi. Samovarxonadagilar bo'lgan voqeani eshitib achinishdi. Shunaqa bo'lishini bilib, darro izimga qayta qoluvdim, dedi haliga yo'l ko'rsatgan qariya. Bu sultamatga aql bitmadi. Eshigingga otangning qotili kelsa ham bir kechaga joy qilib bermaysanmi, itemgan? Axir uyingga non so'rab kelishmabdi-ku. Tag'in ham baxtiga omonlik zamon. Eski paytlar bo'lganda mehmonning yuziga chopgan uchun sazoyi qilinardi. Jinnining qadamini ham o'sha nomard qirqqanda, to'yda odamlarga ko'rinsa izza chekaman deb tog'asiniki olib borib qamab qo'yibdi. Jinnida ham farosat bo'lar ekanda, eshigiga qaytib kelmadi. Samovarxonadagilar mashhuraning eriga shu zaylda la'nat tamg'asini bosishgach, mehmonlarni biri olib, biri qo'yib uylariga chorlashdi. Rihaq bilan Dilmurod qulluq qilib samovarxonada qolishdi. Har holda kelganimiz chakki bo'lmadi. Voqea ancha oydinlashdi. Devona shu xotinning akasi dovdirashidan bilinib turibdi. Faqat aytishga qo'rqayapti. Endi o'z otini aytib chaqirsak ham bo'ladi, dedi Dilmurod ichiga paxta tiqilgan qattiq yastiqqa yon boshlab. Yarasini yangilab qo'ymaymizmi? Dedi Rihaq o'rnini tuzata turib. Bu gapingizda jon bor. Agar unga qattiq ta'sir qilgan voqeani aniqlasak, qoyil maqom ish bo'lardi. Lekin bu voqeani bularning o'zlari ham bilmasa kerak. Har holda bosmachilarga bog'liqqa o'xshaydi. Boshiga urishganmi, qo'rqitishganmi, qiynashganmi ish qilib bir gap bo'lgan. Askar qalpog'i esingizdami? Demak, u mashhuraning katta akasiniki. Demak, jinni aqlini butunlay yo'qotmagan. Bu ishimizni ancha yengillashtiruvchi dalil. Dilmurod kerakli narsalarni bilib olganidan mamnun edi. Rihaq esa mashhuraning yashirin o'ylarini o'qib, Sabohiddinning qismatiga yanada kuchliroq qayg'urdi. Navqatdan qaytishgandan so'ng Dilmurod sinovga tayyorgarlikni tezlashtirdi. Devona xonaga kirib yotishga 4 marta bo'yin bermadi. Oxiri hech qanday qo'rqinchli hodisa sodir bo'lmasligiga ishonch hosil qilgach, ustiga charm qoplangan taxta so'ri ustiga chiqib, ko'zlarini chaqchaytirgancha jim yotdi. Ted ishga tushib impuls yuborilgach, xushidan ketdi. Rihaq savol nazari bilan Dilmurodga qaradi. "Me'yoridan sal oshiribmiz. Xavotir olmang, hozir xushiga keladi", dedi Dilmurod uning mijjalarini qayirib ko'rar ekan. Devona 2 soat harakatsiz yotdi. Keyin badaniga titroq tirdi-da, o'rnidan turdi. Rihaq bilan Dilmurodga hayrat bilan tikilib, orqasiga tisarilgancha chiqib ketdi. Dilmurod o'zini xotirjam ko'rsatishga urinsa-da, asta titrayotgan barmoqlari hayajonini fosh qilib turardi. Shuning uchun ham u asbobni shosha-pisha g'ilofga joylagach, uyiga borib dam olajagini bahona qilib chiqib ketdi. Rihaq uning asl maqsadini bilgani uchun kuzatgani chiqmadi. Charm qoplangan so'riga o'tirib, o'yga toldi. Hozir uyiga boradi-yu, panalab qabristonga yo'l oladi. Devonani kuzatadi. Hayajonini mendan yashirmoqchi. Birinchi sinovning yaxshi o'tganini hali o'zi bilmaydi. Qishloqqa kelganiga oy to'ladi, ammo bir zum tinch turmadi. Doim bir narsani fikrlaydi, bahslashadi, isbot qilmoqchi bo'ladi. Xullas, qaragan kishi uning tirik ekanini, yuragi urib turganini darroq his qiladi. Tangliklar esa ularning tirikligini faqat harakatlanishidan bilish mumkin. Rihaqning ko'z oldiga Fidning xorg'in chehrasi keldi. Rihaq ikkinchi safarga tayyorgarlik ko'rayotganida Fid o'zining qarashlarini oshkor etgan, hamisha Rihaq bilan yakdil ekanini bildirgan edi. Yerga safar qilinguncha tang donishmandlari masalalarni bahsga berilmay turib tezda hal etardilar. Lukum bilan Rihaqning kundaliklaridagi qarama-qarshi fikr kutilmaganda ularni ikki oqimga ajratib qo'ydi. Rihaq yer taraqqiyotiga ta'sir ko'rsatmay, yerliklarning ichki dunyosini sof saqlab qolish kerak degan talabni ilgari surgan edi. Fid Rihaqning tezkor taraqqiyot bilan ichki ma'naviy dunyo bir-birini rad etadi. Tushunmovchilik, xatolar, urushlar barham topib, yerda oqibat, chinakam mehr-muhabbat qaror topadi degan fikrini qo'llab-quvvatlab
yanglishmagan edi. Agar yerga kelganda bunga o'zi ham iqror bo'lardi. Mutanosiblikni buzib, taraqqiyotni tezlatish tarafdorlari ko'proq edi. Yerning boshqa nuqtalarini kuzatayotgan tangliklar, agar o'zgacha xulosaga kelsalar, qora oqim mutlaq qarorga kelib qo'yishi mumkin. Fit atrofidagi bir necha donishmand bilan katta kuchga dosh bera olarmikan? Bu o'lkaning asriy uyqudan uyg'onayotganini ko'r ham payqashi mumkin. Avvalgi safar chog'ida shovaziz o'tkir zehnli allomalardan so'z ochganda amir bo'yniga ayb sirtmog'ini ilgan edi. Salim Xo'ja esa zamon allomalarining ko'z ochishi uchun nimalar qilish kerakligini aytgan edi. Uning bashorati to'g'ri chiqdi. Mana Dilmurod yer sathida hech bir donishmand o'ylamagan ishni qildi. Erta-indin devonaning xotirasini butkul tiklab, xushini joyiga keltiradi. Uyg'onishning isboti uchun yana nima kerak? Rihaq devoni xushsiz yotgan tunov kuni uni gipnoz qilgandan afsuslandi. Shoshilmasligi kerak ekan, chunki o'sha gipnoz ta'sirida devonaning xotirasi qisman tiklanib qolgan. Bugun esdaliklarining davomi yuz ochgan edi. Rihaq bu esdaliklarni o'qib, endi devonani o'z holiga qo'yishga ahd qildi. Hozir xonada yolg'iz qolgach, devonaning boshiga tushgan savdolarning davomini ko'z oldiga keltirdi. Ustarada qirdirilgan boshiga chol doppi qo'ndirilgan, oq yaktak, oq ishton kiygan, qoruvlik avdasini xiyol egib, tasbih o'g'irgancha xomush tortgan Sabohiddin nigohidan ketmay qoldi. Mubham so'qmoq. Otasining nogahoniy o'limidan dili vayron bo'lgan Sabohiddin singlisining qismatini o'ylab, yurak bag'ri ezilib ketdi. U singlisi uchun Norxo'janing qarorgohi nima ekan, u dunyoga borib kelishdan ham toymasdi. Sabohiddin ikki domoni nayza-yu tig'lar bilan qurshalgan so'qmoqqa kirib borayotganini bilardi. Tig'lardan duoyi iltijolar yordamida qutulib bo'lmasligiga ham aqli yetardi. Yoshligida ko'ziga ajini ko'rinsa, darro kalima qaytarardi. Koshki edi, jinlar bazmiga kirib borayotgan bo'lsa, yo'q. U dozoq otashi tomon boryapti. Balki u yerda Azroil bilan yuzma-yuz kelar, balki omonatini topshirar. Sabohiddin bila turib shu manzilga boryapti. O'zga chora yo'q. Uni shu tomonlarga jihod istagi boshlab kelgan edi. Endi esa fikri xayoli singlisining taqdiri bilan band. Ishqilib singlisi omon qolsa bas, tengini topib uzatsa, bo'ynidagi qarzdan xalos bo'lib otasining arvohini rozi etardi. Sabohiddin shu o'ylar girdobiga tushgan bir mahalda ot dupuri eshitildi. Chavandoz ularning eshiklari oldida to'xtadi. U oy yorug'ida akasini tanib, irg'ib o'rnidan turdi. Jamoliddin otasining qazosidan xabar topib kelgan edi. Shu uchun ukasini quchoqlab unsiz yig'ladi. Bu borada ichkaridan Sohiba aya chiqib, past ovozda yig'i boshlab o'g'lini bag'riga bosdi. Sabohiddin akam bas qil deb qolmasmikan degan xavotir bilan tilovat qila boshladi. Yo'q, Jamoliddin indamadi. Aksincha ukasiga qo'shilib Fotiha o'qidi. Aka-uka Sohiba ayaga kirib damingizni oling deysa ham aya unamadi. O'g'illarining deydoriga to'yay deb tun yarimlaguncha o'tirdi. Tong bilan barobar turishdi. Sabohiddin bomdodni o'qib olguncha Jamoliddin otiga yem tashlab qashlagan bo'ldi. Keyin ikkovlon qabristonga yo'l olishdi. "Men hozir ketishim kerak", dedi Jamoliddin qaytar mahallarida. "Imillamay mashhurani olib kel. Taqsirim bilan bormoqchiman." Sabohiddin Xoliqberdi to'ra bilan uchrashganini, uning topshirig'ini akasidan yashirdi. "Shunday bo'lishini sezgan edim. Bosmachilarga o'tishing aniq ekan. Qishloqning ko'p yigitlari islom lashkarlari. Siz aytmoqchi, bosmachilar ekan. Ulardan bu qadar nafratingiz o'rinlimi? Axir bosmachi ham siz bilan menga o'xshagan odam. Ular ham el-yurt deb azob chekishyapti." "Bu gaping to'g'ri. Bizda qalar ham bor. Surgunda yurib men ko'p narsani angladim. Eng muhimi, haqiqat yagona bo'lsa ham uni turli odam turlicha tushunar ekan. Zamon notinchlanib adashganlar ham ko'paydi. Kim haq ekanini bilmay garangsib yurganlar undan ham ko'p. Mana o'zing ham farqiga bormaysan-ku. Men haqiqat iymonlilarda deb bilaman." Sabohiddin akam yana qizishib ketar deb o'yladi. Yo'q, Jamoliddin uning gaplarini eshitib bosh chayqab qo'ydi-yu, oyoq ostiga qaragancha bir me'yorda yuraverdi. Qabristondan ko'ngli cho'kib chiqqani uchunmi, uning shashti past, ukasiga Marg'ilondagi kabi qo'pol muomala qilmas, aksincha muloyim gapirardi.
boshqa bir tomondan u Sabohiddinning sirtmoqqa tushib qolganini fahmlagan, endi uni qutqarish yo'lini izlab yarang bo'layotgan edi. Bosmachilar quroq dastaxonga o'xshaydi. Ularning dastidan yurt ham quroq bo'lib ketdi. Bu ahvolda uzoqqa borish olmaydi. Ular chetga sig'inishyapti. Go'yoki chetdagilar dinning panohi, tayanchi emish. Padariga la'nat bunday tinchlikning. Agar foyda unishiga ko'zi yetmasa, hech kim qayrilib qaramaydi. Ular hamyonlarini qappaytirishni o'ylab, yurtimizga adovat urug'ini sotishyapti. Musulmonchilikning pok, nopok bo'lishi bilan inglizning necha chaqalik ishi bor. Nahotki shuni tushunish qiyin bo'lsa, ularga dinning pokizaligi emas, yurtimizning boyligi kerak. Boylik kerak ekan, o'zlari qo'shin tortavermaydimi? Ey, nodonsan uka, hali ham esing kirmabdi. Dunyoning ishlari sen o'ylaganchalik oson emas. Boquvda turgan otga tusha urish mashaqqatli, ammo holdan toygani indamaygina bo'yin egib turib beradi. Ular bizning o'lar holatga kelishimizni kutishyapti. Bu birlamchi. Ikkilamchi hokimiyatni bosmachilar qo'li bilan olishmoqchi. Sho'roqlarchi? Sabohiddinning shu topda akasi bilan bahslashishga niyati yo'q edi. Savolni o'zi istamagan holda berib yubordi. So'ramasa ham bo'lardi, chunki olajak javobini taxminan bo'lsa-da bilardi. Sabohiddin ingliz bilan o'rsning muddaosida farq ko'rmasdi. Ularning har biri oyoqlar ostiga munofiqlik to'rlarini tashlagan. Ularning har ikkovi ham makkor ovchi. Ovchi ov ovlaydi, go'shtini yeydi, terisini shilib sotadi. Ovchi hech mahal o'ljasiga erkinlik berish uchun tuzoq qo'ymaydi. Agar o'ljamga ozodlik inom etmoq maqsadida ov qilyapman desa, odamlar undan kulib jinniga chiqarishadi. Ammo nechundir hech kim inglizdan ham, shoirodan ham kulmaydi. Ularni tentak demaydi. Balki ko'zlarini chirt yumganlari holda so'zlariga inonmoq istaydilar. Sabohiddin Salimxo'ja bilan suhbatlarida bunga amin bo'ldi. Sabohiddin bu safar ham yanglishmadi. Akasi u kutgan javobni berdi. Shoirolar bizning erkimizni o'z qo'limizga topshirishgan. Sabohiddin boshqa gap qo'shishni istamadi. Akasining yonida jim boraverdi. U akasiga, siz sarob sari boryapsiz, bora-bora topganingiz jahannam azobi bo'ladi, demoqqa og'iz juftladi-yu, biroq bunday so'zlarning o'rni emasligiga fahmi yetib tilini tiydi. Adashganlar ko'p, ularga achinaman, dedi Jamoliddin xuddi o'ziga o'zi gapirayotgandek bosiq ohangda. Sizlar tomondami? Deb so'radi Sabohiddin. Akasi unga norozi qiyofada qarab oldi. Yo'q, senlar tomonda, dedi. Senlar so'ziga urg'u berib. Xoliq berdi to'ra hamma. Adashganlarning eng kattasi o'sha. Bekorga qon to'kyapti. Yigitlar bekorga o'lib ketishyapti. Bekorga emas. Sabohiddin shunday deb jimib qoldi. Akasi gapni yamlama degandek unga qaradi. Sabohiddin bir ikki qadam qo'ygach so'zida davom etdi. Alloh taborak va Alloh taolo marhamat qilib deydiki, Alloh yo'lida halok bo'lgan shahidlar haqiga bular o'liklar demangiz. Yo'q, ular tirikdirlar, lekin sizlar sezmaysizlar. Ular uchun jannatdan joy hozirlab qo'yilarkan. Ammo shahid jannatda ko'rgan ehtirom va rohatdan keyin yana bu dunyoga qaytib chiqib, yana 10 marta halok bo'lishni orzu qilarkan. Sabohiddin bu gapni aytib, akam Marg'ilondagi kabi sapchib tusharmikan, jannatning yo'q narsa deb yana kufrga ketarmikan deb xavotirlandi. Lekin bu safar Jamoliddin javob qaytarmay ukasini ajablantirdi. Ko'chalariga burilgach, eshiklari oldida to'plangan odamlarni ko'rib ajablanishdi. Olomon ularning yo'lini to'sdi. "Ana kalla kesar, padarkushning o'zi kelyapti!" deb qichqirishdi. Jamoliddin bu gapni eshitib, qo'lini g'ilof sari yubordi. "To'ppachangni tek qo'ya tur," dedi qo'liga so'yil ushlagan, oyoq yalang piltasi chiqqan do'ppi kiygan o'rta yashar kishi. "Ha, Maxsum tog'a, bu nima harakat?" dedi Jamoliddin. Go'shtni qayerga yashirding? Qanaqa go'sht? Peshonamda bitta-bitta g'unajin borligini bilarmiding? Bolalarning rizqiga Xudoning rahmi kelib, bosmachilarga ham oldirmagandim. Sen yulib oldingmi, haromi? Maxsum tog'a shunday deb so'yilni ko'tardi. Olomon baqirib chaqirib ularning ustiga yopirilib kela boshladi. Jamoliddin mauzerini chiqarib, osmonga ketma-ket ikkita o'q uzdi. Odamlar to'xtashdi. Maxsum tog'a, g'unajiningizni boshim ko'ramanmi? Birovga tuhmat qilmang. Tuhmat deysanmi? G'unajinning terisini ham birov og'ilxonangga tashlab ketibdimi? Sho'rolar kambag'allarga qayishadi deyshardi. Bosmachidan battar o'g'ri ekan-ku. Otangni sho'rolar otgan edi. Xun olishni o'ylamay,
bu gapni qo'ya tur, go'shtni bekitgan joyini ko'rsatsin. Gapimga ishoning, dedi Jamoliddin bo'g'ilib. To'pponchangni yo'qot, ko'zimga hech narsa ko'rinmay turibdi. Mayib qilib qo'yaman, bola. O'g'irlamagan bo'lsang, aslahangni yechib gaplash biz bilan. Mana hech birimizda qurol yo'q. Bizga ishonmasang, ukangga berib qo'y. Oldimizga tush, ellik boshga borasan. Jamoliddin bu gaplardan keyin noiloj aslahalarni yechib ukasiga berdi-da, olomon oldiga tushdi. Guzarga yetganlarda 5 chog'li otliq ularning yo'lini to'sdi. Jamoliddin bosmachilarning tuzog'iga ilinganini anglab, qochmoqchi bo'ldi, biroq odamlar uning qo'llarini qayirib oldilar. "Nima gap?" dedi o'ng qo'lida beshotor ushlagan shoyi chorchisini peshonasiga chapanichi bog'lagan kishi. Odamlardan biri olib, biri qo'yib voqeani bayon qilishdi. Shoralarning ta'zirini qo'rboshining o'zi beradi. U gapni tugatishi bilan 4 yigit otdan irg'ib tushib, Jamoliddinning qo'l oyog'ini bog'lay boshladi. Yordamga tashlangan Sabohiddinning boshiga og'ir narsa urilib, hushidan ketdi. Ko'zini ochib o'zini uyida ko'rdi. Tepasida Sulton Murod, sal narida esa Sohiba aya taqdirni la'natlab o'tiribdi. Sabohiddin nimadir demoqchi edi, tili aylanmadi. Uning aytmoqchi bo'lgan gapini Sulton Murod angladi. "Barini eshitdim, o'g'lim, xotirjam bo'ling. Akangizni Norxo'janing yigitlari olib ketibdi. Xudo xohlasa, biz ham bomdoddan keyin yo'lga chiqamiz." Sohiba aya 14 farzand ko'rib, 11 go'dagini yerga qo'ygan. 11 marta onalik quvonchini norasidalariga qo'shib, qora tuproqqa ko'mgan. O'sha 11 go'dakning umrini ham, baxtini ham, rizqini ham Allohim qolgan uchtasiga bergani rost bo'lsin, deb yurganida umida xira tortdi. Kattasini uylantirib, endi rohatini ko'raman deganda o'g'li taloq xatini berdi. Yosh yigit so'ppayib o'tib ketarmidi dunyodan. Qayta uylantiramiz deb turishganda oraga shayton aralashdi-yu, Jamoliddinni surgun qilishdi. Xayriyatki u 5 yilda qaytdi, ammo baribir didoriga to'ymadi. Orzu havas ko'ra olmadi. Ola ta'sir boshlanib, o'g'li shoralarga qo'shilib ketdi. Ba'zan oylab xabari bo'lmaydi. Ish qilib ajal qumagan bo'lsin, zamon notinch ekan, erkaklarning boshi tashvishdan chiqmaydi. Lekin qiz bolaning gunohi nima? Xudo qizini ham bag'riga sig'dirmay, unga yana qanday alamni ravo ko'rdi ekan. Sulton Murod uni panohiga olib, balki savob ish qilgandir. Unday desa, musofirlikdan qaytgan Sabohiddinni ham uzoq yo'lga boshlab ketyapti. Uy xuvillab qolyapti. Go'yo u sira farzand ko'rmaganday, bir umr yakka yolg'iz yashaganday, bir o'zi yolg'iz. Uning dardiga kim darmon bo'lar ekan? U ham barcha onalar kabi oxini ichiga yutdi. Boshqa iloji yo'q edi. Ona ham dunyoga bir marta keladi, ammo necha bor o'lib tiriladi. Farzandiga zirapcha kirsa, uning bag'riga xanjar qadalganday bo'ladi. Farzand dog'i ayriliq ona qalbini otashda qovuradi. Agar ona tiriklayin o'tda kuydirilsa, bunchalik azob chekmasdi. Ona tortgan dard bilan quvonch tarozi pallasiga qo'yilsa, bir umr ko'rgan shodliklari bir kunlik dardiga ham bas kela olmasligi aniq. Sabohiddin ayasining ko'zlariga qarab, yurak bag'ri ezilib ketdi. Sohiba ayaning yosh aylanib turgan ko'zlari munga to'lgan. Shu holda ham u Xudoga shukr qilib, dardini sirtiga chiqarmasdi. Sabohiddin bomdoddan keyin onasining iltijolariga beixtiyor quloq tutdi. Farzandlarimni bag'rimdan yulib olguncha bir-birda nonga zor qilsang bo'lmasmidi? Bu nola Sabohiddinning bag'rini tilib tusyapti. Xayrlashar chog'ida ham onasining yig'lamsirab aytgan gaplari qulog'i ostida jaranglayverdi. Farzandlarimni bag'ridan yulib olguncha bir-birda nonga zor qilsang bo'lmasmidi? Sabohiddin onasini ostonada yolg'iz qoldirib, ko'ngli cho'kkan, ezilgan ahvolda imomga ergashdi. Dastlab orqasiga o'girilib qaraganda, onasi eshikka suyalib turardi. Yana bir qarasa, mushtday bo'lib cho'nqayib o'tiribdi. Keyinroq orqasiga o'girilganda, ularning hovlisini daraxtlar pana qilib qo'ygan edi. Shabada turib, daraxt barglari shivirlay boshladi. Bu shivir orasida u yana onasining ohini eshitdi. Bir burda nonga zor qilsang bo'lmasmidi? Otlarni o'z holiga qo'yishdi. Jonivorlar asta yo'rg'alaydi. Katta oq salla o'rab, oq chopon kiygan Sulton Murodni ko'rganlar ta'zimga shaylanishadi. Qishloqdan chiqishgach otlarni ildamlatishdi. Taqsir, shuncha kundan beri og'zingizni poylayman, o'zingiz ayta qolay demaysiz. Nimani o'g'lim? Siz qishloqdagi hamma odamni yaxshi bilasiz. Dadamni kim o'ldirgan bo'lishi mumkin?
O'zimning ham aqlim bovar qilmay qoldi, o'g'lim. Dadangiz begunoh, mo'min musulmon edi. Birov bilan hech mahal sen menga borganmas. Yoki qotil biror boshqa kishi bilan adashtirdimikan? Bundan bexabarman. Otgan odam shuorolardanmi yo masjidga qarab kim o'q uzishi mumkin? Axir akam shuorolar tomonda-ku. Xudodan qo'rqmagan otani ayaydimi? Sabohiddinning nafasi ichiga tushdi. U taqsir sirni ochishga ko'maklashar deb o'ylagan edi. Aksi bo'lib chiqdi. Yon atrofda daraxt ko'rinmaydi. Bahaybat toshlar orasida quyoshning nurli tig'ida kuyib borishardi. Sultonmurod otni niqtab tezlatdi. Otlar mayda toshlarda sirg'ana-sirg'ana ildamladi. Sabohiddin domlaning og'zini poylaydi. Yo'l boshlab ketayotgan imom esa jim. Daradan o'tishgach Sabohiddin unga yana so'z qotdi. Taqsir. Odamlarning bo'linib-bo'linib ketganiga sira tushuna olmayapman. Tuppa-tuzuk, ahil-inoq yashar edik-ku. Bir qism odam endi shuorolarga qo'shilibdi. Bir qismi Norxo'ja eshonda, bir qismi Xoliqberdi to'rida, yana bir qismi Shermat qo'rboshida, Muhiddin qo'rboshida. Yana mayda qo'rboshlarni ayting. Ha, ilgarilari ochin to'qinga ham chidab birga-birga yashardik. Xudo urgani shumikan-a? Odamlar aqldan ozdi. Shaytonning qo'li baland kelib qoldi. Bu nima? Bu oxir zamon belgisi. Agar iymonsizlar yo'ldan qaytmasa, qiyomat bo'ladi. Taqsir, shuorolar Xudoning adashgan bandalari, shakkoklar, iymonsizlar desam, oralarida iymonlilari ham bor emish. Chin musulmon bandalari kam ularning orasida. Shuorolar kofirlarning fisqiga uchib, ularning dinini qabul qilmoqchi. Avval podshoni yo'q qilishdi, keyin xesh aqrabolarini. Ular barcha barobar ishlasin, hosilni teng bo'laylik deydi. Bu gaplari yomon emas-ku. Sultonmurod ichida qazisan, qartasan deb g'ijinganicha unga olayib qaradi. Bandalarga rizqni shuorolar emas, faqat va faqat Alloh berishini unutdingizmi? Men yaqinda Norxo'ja eshon navqatni olmasdan ilgari bir bolshovoy bilan tanishdim. Siz-a? Hada, uning aytishicha erkagu xotin barobar bo'lar emish. Erkak nima ish qilsa, xotin ham shuni qilar ekan. Erkak kirgan joyga xotin ham kiraverar ekan. Masjidga hamma. Sultonmurod kulib yubordi. Ey lodon, ular masjidning kulini ko'kka sovurmoqchi-yu, xotinlarni olib kelisharmidi? Uning aytishicha, do'kon rastalarida xotinlar ham savdo qilishi mumkin. Dalada ham ochiq oydin ishlayveradi. Erkaklarga qo'shilib savat chiqaraveradi. Nomahram degan gap bo'lmaydi. Ammo men uni boplab mot qildim. Bolshovaynimi? Ha, xotinlar zaifi bir narsa, do'konda qosh ko'zini suzib tursa, erkaklarning niyati buzilmaydimi? Ayollar xiyonat yo'liga kirib ketmaydimi? Dedim. U nima dedi? Nima derdi? Yo'q dedi-da. Shunda men, mayli, siz aytganday bo'lsin. Xotiningizni birovning qo'ynida yotganini ko'rganingizda, imom domla haq ekanlar deysiz, dedim. Qizarib, alanga bo'lib ketdi bechora. Keyin men undan, xotin kishi nima uchun yaratildi, deb so'radim. U allaqancha gaplarni aytib talashdi. Maydalab so'radim. Ayol kishi erkakdan zaifroq, nozikroq bo'ladi, a? Shu nozikligi bilan erkaklarning ko'nglini ovlaydi. Erkak bilan barobar ishlasa, nozikligi qayga ketadi? Badani dag'al, qo'llari tosh xotin kimga kerak? Menga kerak demadimi? Qayda, og'iz ocholmadi. Nafslampirini aytganda unga ham Sultonmurod bir gap aytmoqchi bo'ldi-yu, Sabohiddinning bo'ydoqligini, o'zining mavqeini eslab tilini tegdi. Nozik xotin kerak-da, keyin yana so'radim. Mulla yigit, sizni kim tuqqan? Onangiz kim tarbiya qildi? Onangiz. Xotin eng avvalo shuning uchun yaralgan. Ona jonivor ertadan kechgacha erkak bilan barobar ishlasa, bolaga kim qaraydi? Bolaga kim tarbiya beradi? Deb so'radim. Yana jim qoldimi? Yo'q, 30-40 bolaga bir tarbiyachi bo'ladi, deydi. Buning topgan gapini qarang. Axir odam hakka emaski, tuxumini boshqa inga qo'yib ketaversa, har bitta ona bolasiga sut bilan birga tarbiya ham berish kerak-ku. Sen tug'ib qo'ysang-ku, boshqa xotin tarbiyalasa, bolada ena otaga mehr bo'larmidi? Asrandidan farqi qoladimi? Shu gaplarni aytdingizmi? Aytdim-da, tayinli javob bera olmasa ham bo'sh kelgisi yo'q bachchag'arni. Soyni kechib o'tishganda kun tikkaga kelgandi. Otdan tushib tahorat oldilar-da, namozni yalanglikda o'qidilar. So'ng to'rvadan non, mayiz, turshak olib tamada qildilar. Keyin yana soy bo'ylab yuqorilay boshladilar. Taqsir,
Siz meni Norxo'ja Eshon huzuriga boshlab boryapsiz. Men u kishini sira ko'rmaganman. U kishining niyatlarini ham bilmayman. Qorboshining niyatlari ko'krak sutidek pok, o'g'lim. Norxo'ja Eshon Oqposhsho mahallada ham g'ayri dinlarga so'z bermasdilar. Tegirmonlardan tushgan daromad o'zlariga yetib ortardi. Ammo uzot yurtimizni g'ayri dinlardan tozalash, imonsizlarni haq yo'lga qaytarish istagida halovatlardan kechib yuribdilar. Islom lashkarlarini to'playotirlar. Siz bilan mening vazifam bandalarni jihodga chorlashda Eshonga ko'mak berish. Yurt-ku g'ayri dinlardan ozod bo'lar, lekin beklarning boshi birikarmikan? Xudo xohlasa, birikadi. Unda oq kiyiz kimga nasib etadi? Xoliq berdi to'ragami? Sultan Murod javob bermay, yuzini teskari o'g'irib oldi. Keyin, "Hali bu haqda bashorat qilish erta", deb o'g'ildirandi. Sabohiddin uning xoliq berdi to'raga qarshi g'araz bor ekanini sezdi. Shunday katta kuchi bo'la turib, xoliq berdi to'ra islom lashkarlarining qo'li baland kelgan taqdirda yurt qanday so'ralishini bilmaydi. Qumursqalarga o'xshagan bu qo'rboshlarning niyati nima ekan? Xon bo'lishmi? Xoliq berdi to'ra ahli dinga ishonch bildirmadi, balki Norxo'janing niyati islom jumhuriyati barpo etishdir. Norxo'ja Eshonning qarorgohiga shomdan so'ng yetib bordilar. Sultan Murod Sabohiddinning istagi bilan uni mashhuraning o'tog'iga boshladi. O'zi qo'rboshdan xabar olgani ketdi. Devona hujrasi yonidagi xarsang ustida jag'ini tizzasiga tiragan holda ko'zini qishloq tomon tikib qimir etmay o'tirardi. Bir mahal qabriston yo'lida odam qorasini sezib sergaklandi. O'rnidan turmoqchi bo'ldi. Dilmurodni tanib joyidan jilmadi. Dilmurod xarsang ustidagi devonani ko'rgach to'xtadi. Daraxtning panasiga o'tdi. Devona uning barcha harakatlarini kuzatib o'tirardi. Bu odamlarga nima kerak o'zi, deb o'ylardi u. Nimaga mening atrofimda girdikapalak bo'lib qolishdi? Ko'ngillarida yomonlik yo'qligini sezib turibman, lekin maqsadlari nima? Ularni ko'rganim sayin unutib yuborgan odamlarni eslaydigan bo'lib qoldim. Padar la'nat Sultan Murod. Norxo'ja qo'rboshi tushimga ham kirmay qo'yuvdi. Bugun mashhurani esladim. Qiziq, mashhura mehribon edi. Yomon odamni er qilibdi. Meni qamab qo'ydi. Bilmaydi deb o'ylagan. Men bilaman. Ha, hammasini bilaman. Ular ko'p ovqat yeb qo'yadi, bizga qolmaydi deb qo'rqishadi. Yomon odamlar ular. Men bitta qo'yni yeya olmayman. Padar la'nat Norxo'ja yerdi. Akamni ham yedi. Akam. Akam qani? Devona seskanib tushdi. Sapchib o'rnidan turdi-da, atrofga olasarak qaradi. Aka! Uning xirildoq ovozi Dilmurodga arang eshitildi. Aka! Bu safar devona bor ovozi bilan baqirdi. Dilmurod cho'chib tushdi. Devona paypaslanib, qo'liga ilingan tosh kesaklarni duch kelgan tomonga otib, xayolidagi akasini muhofaza qildi. Bir mahal qo'li xandalak singari yumaloq toshga tegib, sergaklangancha qotib qoldi. Tiz cho'kdi. Toshni avaylab olib, bag'riga bosdi. "Aka, akajonim!" deb piqillab yig'lay boshladi. Keyin o'rnidan turib, hujrasiga kirib ketdi. Dilmurod orqasiga qaytay deganda, devonaning qahqah urib kulgani eshitildi. Qochdi, hammasi qochdi. Ularni boplab aldadim. Dilmurod yana biror gap eshitilib qolarmikan deb kutdi. Devonadan sado chiqmadi.